Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari hamda bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar va ukalar, qo'shiq chorva. Akalar, bugun hafta kuniga 12 may, dushanba, 2025 yil. Biz video съёмка mizni Qirg'izistonda olib boryapmiz, akalar. Assalomu alaykum, Islomboy. Xush kelibsan. Assalomu alaykum. Demak, Yaxshimi? qandaysiz, yaxshimisiz, aka? Tinch kelib oldingmi? Rahmat. Ha, bizni Arashanlardan ko'rsatib qo'yildi buni. Bo'ldi, gap yo'q, aka, mana sotuvda, boquvda, tomoshaga asosan, akalar. Mana bu qaranglar. Islomboy, O, bu Graf. Graf menen bu atasi bir. Grafni otasi bir, a? Ha, atasi bir, enesi bir. Bunu. Ha. Bir tozboy. Jonivorlar, mashalloh, akalar, ko'ringlar. O'ta katta-yu bu, demak, a? O'ta katta. Mana, Islomboy. Toza elitadan boqaman degan ekanlar. Qaraq, qaraq, tozboy, bu yoqqa qo'yib qo'ysin shuni. Qaranglar. Qo'shib to'zib turmaysan, qo'yib. Akalar, o'ta dahshat-yu. Qo'ylarimiz, o, qochib ketib qoldi urg'ochi. Qo'chqor ushlab qoldimi? Qo'chqor odam o'rgangan ekan-da. Yaxshi. Islomboy, Qiziqqanlarga bu qaranglar, стойка larini. bo'yi 1.3. Mashalloh. Bo'yi 1.3 mi? Bo'yi 1.3 hozir arig'imda. Uzunligini qaranglar. Tozasini, dumbani разрез ini. Разрез де полный bu. Bunun tügöy 28 ming dollara satilgan, Islomboy. Buni sherigi 28 ming dollar. 28 ming dollara satilgan. Akalar, sherigi 28 ming dollarga sotilibdi. Прямой mana Qirg'iziston o'zidan video qilyapmiz, akalar. Uni qo'ylar bittasidan qochdi. Ash qo'ylar mana shundan qochgan, ha? Qo'shib qo'ygansiz? Qochdi barlig'i. Xudo xohlasa, inshaalloh. Kimga kerak bo'lsa, aloqa chiqib ko'rasin. Graf mana, akalar, Graf liniyadan ko'ringlar. Not class. Tozasi baribir toza, akalar. Zo'rlarni boqinglar mana, mashalloh. Ukasi klass. Bu Grafni ukasi klass, ha? Islomboy, yur yanına qo'shdim, ha. Mana, akalar, yurishini qaranglar. Toza o'sha прямой Arashanchini uyiga kelib ko'rsatyapmiz, akalar. Qo'ylar. Buni qo'zi ham O'zbekiston ketdi. Qaysi O'zbekistonga ketdi? Mana shu? Mashalloh. O'zbekiston ketdi. Yosh qo'zi. Quloqni qaranglar, akalar. Quloq 20 21 hozir. 20 Qulog'i 21, ha? 21. Mana shu necha oylik demak? 5,5 6 oy bo'lib qoldi bu. Mana qaranglar, akalar. 5,5 oylik qo'zini ko'ryapsizlarmi? Tozasi baribir toza, akalar. Bo'yini qaranglar, uzunligini qaranglar. Mana Mashalloh. hozir nima qo'yi bor, Islom? Oy. Ikkita qo'zi mana. Temir ekan, xonadonlardamiz, akalar, kuzatib turinglar zo'rlarni. Mana горбонос qaranglar. Xorazmda klientlar ham bor, mana shu yerdan arashanlarni olib ketishyapti mana. Zo'rlarni akalar olaman degan akalarimizga прямой tavsiya etyapman. Mana qaranglar. Arashanga afg'on qo'shaman degan akalarimizga qanaqa turishini. Akalar, ko'ryapsizlarmi? Arashanni tozalari qanaqa bo'ladi? Xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Asosan tomoshaga endi muhit kelishib qolsalar sotoladi. Afg'onlar qaranglar. Hammasi 90 pullik, akalar, sog'liqlar. Buni qo'zi ham aka, urg'och. Urg'ochimi bu? Urg'och buni. Quloq. Ya, haligi urg'och ekan-da bu. Ha? Mashalloh. O, qaranglar. O'ta elita uzun narsa ekan. Dumbani разрез ikki, akalar. Quloq. To'sh. Urg'ochi. Hali. Jonli. U ham Xorazmga ketdimi? Xorazmda akalar savdo qilishyapti ekan. O, qaranglar. Bey odamlar. Odamni aka urib uchirib beryapti bu qo'ylar. Kattaligini qaranglar qo'ylarni, akalar. Telefonda qanaqa ko'rinyapti, bilmayman sizlarga. Lekin qo'ylar o'ta katta, akalar. Mashina ham ushlab qo'ymoqchi. Bu ham Xorazmga ketdi. Bu ham Xorazmga ketdimi? Xorazmga ketdi. Mana, akalar, asl tozasini boqaman degan akalarimiz shaygacha kelib qidirib olib ketishyapti. Xorazmga ketdi bu ham mana. Jonivorlar toza u. Toza bu. Yuztaligidan so'rag'anlar, akalar. O'ta katta ekan, a, qo'ylar, a. Videoda qanaqa ko'rinyapti, bilmayman, akalar. Qo'ylar ammo o'ta yirik. Odamni kuchi yetmas ekan bularga. Vo, qaranglar, akalar. Rangini брендовый, ey. Ha? Buni ikkita qo'zisi bor. Bu ikki qo'zisi bormi? Ikkita qo'zisi bor. Ikki qo'zisi bor ekan, akalar. Quloqlari bo'ldimi? Vo, qaranglar. Bitta sovuni. Mashalloh, quloq qaranglar. O'zini qulog'i ham o'ta katta ekan-da, demak. Kindigin ko'rsan, qo'ying kindigin. Ha, bo'ldi. Hali голландский порода mollarda bo'ladi shu narsa. Akalar, ko'rib olinglar mana. Qornidan yeliniga qaraganda Quloq 20 plus. 20 plus, ha, quloq, ha. Bolalarniki ham Mashalloh. mana bolalar. Egizak, ha? Egizak. Qo'ylar umuman, akalar, videoga olishga Мына жаш қой. Qo'y. Баласы. Мына құлақты көрдің бе? Qulog'ini qaranglar, akalar. Toza, прямой egalaridan, chiselaridan tortyapmiz, akalar, videoga. Kimga kerak bo'lsa, aloqa chiqib ko'rasiz. Mana qo'chqorga odam bitta layk turib qo'yasiz. Yegan qo'chqor ekan. Chempion ekan. Bu спортивный holat, akalar. Qo'ylarni ichida yurgan holatida qo'chqorni holati, akalar. Mashalloh. Havas qilganlar bitta layk turib qo'yasizlar, akalar. Tozalari. Ba'da qo'yxonalar ko'p, qo'ylar serob, akalar. Xonalarda ham yuribdi qo'ylar. Ko'rsatyapti. Yürən İslam yoqdan. Mana, xudo xohlasa. O'ta dahshatli. Hozir ag'da qo'ylar bor deyapti, ko'rsatamiz, akalar. Layk turib qo'yasizlar, layk. Ona ishlagi qo'chqor grafda gap yo'q. Tozalaridan nomerlarni qoldiramiz, aloqa chiqinglar, akalar, mana shu qo'ylar. Kimga kerak bo'lsa, qaysi bir tanlasizlar, kelishaverasizlar. Qirg'izistonda turibdi hozir bular. Demak, bular Bular ham O'zbekiston ketdi. Bular ham O'zbekistonga ketdimi? İslam ikkitasi Xorazmga ketdi. Bular ikki donasi Xorazmga ketdi, ha? Uch tanasi, uch tanasi. Ha, o'z gapiribman. Xorazm qayeriga? Urganch. Urganchga ketdi, ha? Grafni прямой o'g'li. Grafni прямой o'g'li, ha? Mashalloh. Quloq 20 плюс. Bul enesi aq bo'lgan, ismi topib qolmay. Quloqni qaranglar, akalar. Bitta layk turib qo'yinglar, mana shu qo'ylarga bog'lar qaranglar. Tozalari toza, akalar, bari. Ora 100 kilo. Qo'zal. Qo'zichoq, ha? Qo'zi. Akalar, qo'zichoq mana. Buzishga ham harakat qilmang, ko'rib olinglar. Qo'zi. Живой вес i 100 kilo deyapti. Quloqdan 20 плюс 21. Закат liniya ham bor bu yerda. Закат liniya. Закат liniya ham bor, ha? U ham Xorazmga Urganchga ketdi. Bu ham Xorazm Urganchga ketdi deyapti, akalar. Закат liniya. Mana shu закат liniyadanmi? Mashalloh, quloqni. Quloq горбонос zo'r ekan bunda, ha? Ha, горбонос. Tek. Qo'zi. Tomosha qilasiz o'zlaringiz. 10 oy. Qo'zi. He? Qo'zichoq ekan. 10 oylik qo'zimi shu? Hozir Mana. 590 kilo shuni. Akalar, bularni narxi o'ziga yarasha bo'ladi. Buni tushungan tushunadi, akalar. Kimga qiziq bo'lsa, ko'ringlar qo'chqorlarni. Ammo bular sotuvda emas, sotilmaydi bular. Bular O'zbekistonga ketdi bular. Bular sotilmaydi. O'zbekistonga sotilib bo'pti, akalar. O'zbekistonda Ulug'og'a degan og'amiz bor, bir akamiz ashaq zotni kuchaytiraman O'zbekistonda naslchilikda deb olibdilar mana. Bu закат liniyadan, bular graf liniyadan, akalar. Qo'zilar 100 kilodan. Qo'zilar 100 kilo, ha? 100 kilo. 10 oylik qo'zilar 100 kilo вес bosayotganini qaranglar, akalar. Ha, qo'zi. Mashalloh mana. Süt graftın mallar. Прямой mallar bu. Biroq прямой bollari. Прямой mallar. Прямой bollari ekan, akalar, 100 kilo deyaptilar. Qo'chqorlar qaranglar quloqlarini. Mashalloh. Uch to'rttasi sotildi. Uch qo'rg'onga boradi. Uch qo'rg'onga sotiladi. 3 to'rttasi Uchqo'rg'onga boradi, a? Qo'rg'on sotiladi. Akalar, 3 to'rttasi Uchqo'rg'onga borar ekan, sotilar ekan, akalar. Kimga ma'qul kelsa, aloqa chiqsalaring, telefon nomerlarini hammalarnikini qoldiramiz. Aloqa chiqib, qo'chqorni ko'rib, tepasida живой вес ni hamma yo'g'ini ko'rib olaverasizlar. Qo'chqorlar qaranglar, oqloqda. Mashalloh. Bular oddiy qo'chqor emas, akalar, o'sha xonada inshaalloh nasli bor, arashan qo'chqorlar. Taza vaqtda qon, baribir qon bo'lib bular. Shunaqa, ha? Va quloqni ne deyverasiz? O'zi telefonda ham aytib turishini qarang. Ani pulini söyleşiverasan. Telefonda kelishaverasizlar, ha? Akalar, telefon nomerini qoldiramiz. Kimga qiziq bo'lsa. Arasha Aloqa boqqan odam biladi. Boqmagan odam Shunday. Shunday. Olam suylayveradi. Ana, akalar, mana qaranglar, tovuq ham bo'lmagan odam endi bilib bilmay gapiraveradi. Endi buni narsani o'zi arashamchilar yoki arashanga qiziqib kirib kelayotgan akalarimiz biladi narx navolarni. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Bu yerda qo'chqorlari bor, sotilar ekan. Besh to'rttasi O'zbekistonga ketibdi. Biz ham keluvdik. Aylanib qo'chqorlarni ko'rgani, qo'ylarni video съёмка qilib, xudo xohlasa, sizlarga yoritib o'tyapmiz. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, layk bosib bizni kuzatib turinglar. Inshaalloh mana bunaqa прямой qo'ralarni o'zidan sizlarga video qilib ko'rsatib o'taveramiz, akalar. Nasllikka zo'r qo'chqor qo'ylarni yetkazib borib beramiz, akalar. Postlar hozircha bek ochilsa, inshaalloh zo'rlarni olib boramiz. Mana jonivor. O'ta dahshat ekan mana shu. Дайши легендарный qo'chqorlar ekan, akalar, ular. Qo'chqor boqqan odamlar ular, mana. Jonivorlar. Graf. Ash ketdi, ashi irg'ayotgan, qani? Asha mana bitta manundan tashqari hammasi graf прямой bolalar. Ana shu ashi irg'ayotgan Xorazmga ketdi, a? Ha, Xorazmga ketdi. Ana shu Xorazmga ketdi. Asha oldidagi ham ikkalasi Xorazmga ketdi. Narxini so'rasam, sir bo'lib qoldi, sir deyishdi endi. O'zi narxini bilasizlar, akalar, buni boqayotgan, endi kirib kelayotgan akalar narxini o'zi tushunyapti. Aloqa chiqaverasizlar. Sizlarga ham bor mana sherlar. Grafni прямой qo'zilarni olaman degan. 10 oylik hali tushmishman, ammo 100 kilo ag'ira deyishyapti. 100 kilo, 100 kilo ag'ira deyishyapti. Mana qo'chqorlar qaranglar. Mashalloh.